Chilonzor filialimizga необычный korsetlardan kelgan. Qaranglar, qizlar, sizlarga hozir birma bir обзор. Spandeks materiali, ozgina cho'ziladigan material, bunaqa tugmalar va o'zini ремень lari bilan, oldidagi mana bu замочка lari bor. Kiyganinglarda shunaqa chiroyli turadigan va удобный bo'lgan korsetlardan, qizlar. Размер i standart bitta razmerda, S, M, L ga bemalol to'g'ri keladi va bularga moslab шортик lar, yubkalar подбор qilib qo'yganmiz. 255 mingdan bo'lgan korsetlarni har spandeks, кожаный, bunaqa lyureks materialligi bor. Hammasi bir biridan chiroyli. Qaranglar, необычный fason, gipyur va material lyureksli. Hammasini ichida чашечка lari bor. Кожаный si qizili, oqi va qora rangida bor. Ikkita yollaridan гипюровый bo'lib tushib turadi. Orqasi rezinkali, qizlar. S, M, L ga to'g'ri keladigan korsetlarimiz narxi 255 ming. Yubka, шортик larimiz 160 mingdan. Yubka, шортик larni размер i bor. Размер lari XL gacha bo'lgan размер da, qizlar. Chilonzor filialimizda.